Barçamız bir de katta işte yok bulan, musobaqa timur kapadze shogirdlarida tayyorgarlik jarayoni qanaqa kechyapti birinchi bo'lib aynan o'zbekiston terma jamoasi olimpiya o'yinlari litsenziyalarini naqd qildi toshkent shahrida yoshlar o'rtasida osiyo o'yinlari tashkil etiladi bejizga emas bizga ishonib topshirilayotgan ana shu musobaqalar olimpiada yakunlanganidan biroz o'tib vatanimiz mustaqilligi bayrami o'ttiz uch yilligi nishonlanadi olimpiya o'yinlari ochilishida o'ziga yarasha inqilob bo'ladi desak xato bo'lmaydi yigirma oltinchi iyul kuni butun dunyo ommasining asosiy e'tibori fransiya poytaxti parij shahriga qaratiladi bois aynan mana shu sanada 33 uchinchi yozgi olimpiya o'yinlarining ochilish marosimi tashkil etiladi xo'sh o'zbekiston delegatsiyasi mana shu bahslarga qanday tayyorgarlik ko'rmoqda bugungi kun holatiga kelib qancha sportchilarimiz bahslarga yo'llanmalarni qo'lga kiritishgan mana shu savollarga javob olish uchun bugun o'zbekiston milliy olimpiya qo'mitasi matbuot departamenti boshlig'i zafar imomxo'jayev mehmonimiz bo'ladilar assalomu alaykum zafar keling suhbatimizni sportchilarimizni bugungi kun holatida qancha litsenziya qo'lga kiritgani haqida boshlasak rahmat shavkat avvalo <coughs> to'rt yillikning eng muhim musobaqasi barchamiz juda katta ishtiyoq bilan kutayotgan musobaqa dunyo sportchilarining festivali deb ta'rif bersa ham xato bo'lmaydi va judayam oz fursat qoldi musobaqalar boshlanishiga aytib o'tdingiz yigirma oltinchi iyul sanasida deb bugungi kun holatiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak hozircha yigirma besh nafar sportchimizda litsenziya naqd ya'ni rasman e'lon qilingan litsenziyalarni qo'lga kiritishgan yigirma oltinchi sifatda qilichbozimiz zaynab daybekovani ko'rsatish mumkin birinchi aprel sanasida rasman e'lon qilinishi kutilyapti lekin u hozir hozirgi yakuniy holat bo'yicha reyting bo'yicha o'sha litsenzion hududda turibdi boks terma jamoasi to'qqizta litsenziyaga ega bo'lgan yettita erkaklar ikkita ayollar va aytish kerakki erkaklar terma jamoalari o'rtasida to'liq tarkibda birinchi bo'lib aynan o'zbekiston terma jamoasi olimpiya o'yinlari litsenziyalarini naqd qildi taykvondochilarimiz ham to'liq tarkibda ishtirok etishadi to'rtta sportchi ikkita erkak ikkita ayol albatta ulardan ham umidimiz katta veloshase bo'yicha terma jamoamiz birinchi marotaba to'rtta litsenziyaga ega chiqdi sport kurashlarida uchta hozircha shuningdek kamondan otish suvga sakrash badiiy gimnastika zamonaviy kurash va yengil atletika sport turlarida hozircha bittadan yo'llanmalarimiz bor parijda men aytib o'tganim suvga sakrash va kamondan otish bo'yicha birinchi marotaba o'zbekistonlik sportchilar olimpiya o'yinlarida ishtirok etishadi biz yana kutyapmiz ilk marta debyut qiladigan sport turlari orasiga bu albatta futbol kirishi kerak xudo xohlasa va ayollar kurashi ana shu sport turlaridan ham umidimiz katta ayniqsa shu aprel may iyun oylari juda yam biz uchun sermahsul bo'lishi kerak buni barchamiz kutyapmiz aynan futbol masalasiga to'xtaldingiz o'n beshinchi apreldan uchinchi maygacha qatar yashil maydonlarida yigirma uch yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasida osiyo chempionati o'tadi va bu aynan olimpiadaga saralash vazifasini o'tab beradi timur kapadze shogirdlarida tayyorgarlik jarayoni qanaqa kechyapti va qanaqa kutilmalar bor bu yigitlarimizdan shu masalada ham biroz ma'lumot berib o'tsangiz endi avvalo shundan boshlashni istardim timur kapadze mana bir necha yildan buyon bir jamoani shakllantirib kelyapti buning uchun bevosita hukumatimizning qo'llab quvvatlashi bilan milliy olimpiya qo'mitasi qoshida olimpik futbol klubi tashkil etilgan edi bu loyiha hozircha o'zini oqlayapti chunki uh, birinchi mavsumning o'zidayoq pro ligadan super liga yo'llanmasini qo'lga kirita oldi uh, superligada ham hozircha yomon ishtirok etmayapti va albatta olimpiya terma jamoasi o'zagini ana shu klub futbolchilari tashkil etishyapti bu yangi tajriba aynan maqsad parij olimpiadasiga yo'llanma olish chunki siz yaxshi bilasiz futbol bo'yicha bellashuvlarda hali terma jamoamiz olimpiya o'yinlarida ishtirok etmagan umuman jamoaviy e, sport turlarida albatta unday jamoalarni hamma iqtidorli futbolchilarni bir jamoada ushlab turish ham qiyin chunki ularni o'ziga yarasha xaridori bor xorij klublaridan takliflar bor mana hozir olib qaraydigan bo'lsak terma jamoani yetakchi futbolchilari o'sha abbosbek fayzullayevni olamizmi abduqodir husanovni olamizmi juda ko'plab e, futbolchilarimiz o'sha e, rahmonaliyevni olamizmi rossiya chempionatida yevropa chempionati yevropa klublarida to'p surishyapti va mana yaqinda kuni kecha olimpiya terma jamoamiz qatarda o'quv mashg'ulot yig'inlarini o'tkazib qaytdi musobaqa bevosita qatarda bo'lib o'tadi birinchidan mahalliy iqlimga ob havo sharoitiga moslashish futbolchilarda o'yin amaliyotini shakllantirish jamoaviy ko'nikmalarni rivojlantirish maqsadida aynan qatar yig'ini bo'lib o'tdi va aytish kerakki u muvaffaqiyatli o'tdi temur kapadze o'sha bo'lajak musobaqa oldidan barcha shogirdlarning imkoniyatlarini chamalab oldi parij olimpiadasiga osiyo uchun uch yarimta joy ajratilgan demak o'z o'zidan ko'rinib turibdi dastlabki uchta o'rinni egallagan terma jamoalar to'g'ridan to'g'ri olimpiya o'yinlari litsenziyasiga ega bo'lishadi to'rtinchi ishtirokchi esa afrika qit'asining 4 jamoasi gvineya terma jamoasi bilan o'tish qit'alararo o'tish uchrashuvida ishtirok etadi demak osiyoning 4 jamoasida ham olimpiya o'yinlariga yo'llanma olish imkoniyati bor nasib qilsa albatta futbolchilarimiz ham yo'llanmani qo'lga kirita olishadi deb umid qilamiz muxlislarimizni Olimpiyadada medal olishga o'rgatib qo'ygan sport turlari ham bor bu judo, og'ir atletika bo'yicha bar-bir vakillarimiz ancha kuchli hisoblanishadi lekin hozircha bu sport turlarida yo'llanma olganlarni nomlari yoki umuman yo'llanmalar haqida ma'lumotlar chiqmadi chunki oldinda litsenzion turnirlar bor adashmasam endi bevosita judo va og'ir atletika haqida gapiradigan bo'lsak bu har ikkala sport turi türü, turida litsenziyalar reyting tizimi orqali o'ynaladi ya'ni o'sha man butun sikl davomida yig'ib borilgan reytinglar oxirida sarhisob qilinadi bu borada og'ir atletika bo'yicha bevosita gapiradigan bo'lsak saralash davri o'ttiz birinchi mart o'n birinchi aprel kunlariga to'g'ri keladigan tailanddagi jahon kubogidan so'ng yakunlanadi rasman bu so'nggi musobaqa olimpiya o'yinlari oldidan dzyudo olamida esa kvalifikatsiya joriy yilning yigirma uchinchi iyun kuni yakunlanadi va aynan shundan so'ng reytingga ko'ra litsenziya hududiga kirgan sportchilar nomi e'lon qilinadi va bevosita olimpiya o'yinlari ishtirokchisiga aylanishadi agar bugungi kun xususida bevosita to'xtaladigan bo'lsak mana dzyudo bo'yicha bevosita hozir o'n nafar dzyudochimiz va bitta aralash jamoaviy dastur uchun yo'llanma naqd bu faqat rasman e'lon qilinishi qoldi e, reyting yakunlangandan keyin o'sha aytib o'tganim yigirma uchinchi iyun kungi sanadan keyin rasman e'lon qilinadi hozircha dzyudochilarimiz to'liq tarkibda olimpiya o'yinlariga yo'llanma olishga yaqin turishibdi albatta og'ir atletikachilarimizdan ham kutamiz ularning ham natijalari yomon emas chunki siz yaxshi bilasiz so'nggi ikki olimpiya o'yinlarida og'ir atletikachilarimiz ikkita oltin medalni taqdim qilishdi delegatsiyamiz hisobiga olimpiya rekordlari bilan qo'shib shunday ekan albatta muxlislar og'ir atletikadan ham ijobiy natijalar kutishga haqlilar tayyorgarlik masalasida gapirib o'tdingiz bilamizki ikki ming yigirma birinchi yilda davlatimiz rahbari tomonidan mana shu parijdagi olimpiya va paralimpiya sport turlariga vakillarimizni kompleks tayyorlash bo'yicha qaror qabul qilingan va mana shu jarayonda qanday sizni tashkilotingiz tomonidan ishlar olib borilmoqda shu masalada ham to'xtalib o'tsangiz har bir terma jamoamiz agar agarnda e'tibor qaratadigan bo'lsak xorijda o'quv mashg'ulot yig'inlari qaysilaridir o'zimizda tinmasdan ya'ni uzluksiz o'quv mashg'ulot yig'inlari davom etyapti ularni orasida xalqaro musobaqalar bor reyting turnirlari litsenzion turnirlar ana shu e, musobaqalarda munosib ishtirok etish buning uchun barcha sharoitlarni yaratish milliy olimpiya qo'mitasi oldida turgan asosiy vazifalardan biri bu moliyaviy tomondan bo'ladimi tibbiy metodologik tomondan bo'ladimi milliy olimpiya qo'mitasi qoshida siz yaxshi bilasiz respublika sport tibbiyoti ilmiy amaliy markazi bor sportchilar bu yerda chuqurlashtirilgan e, tibbiy ko'rikdan o'tishadi qolaversa e, har hozir zamonaviy sportda albatta vitaminlarsiz e, e, masalan farmakologik vositalarsiz e, sportchini biror bir natijaga erishish juda mushkul shundan e, kelib chiqib bu tibbiyot sohasiga ham alohida e'tibor qaratilgan Iı, va ana shu ishlarni barchasini milliy olimpiya qo'mitasi nazorat qiladi qolaversa butun delegatsiyani akkreditatsiya tizimidan o'tkazish masalalarini deyarli yakunlashyapti milliy olimpiya qo'mitasini xalqaro departament xodimlari imkon qadar ko'proq masalan zaxira sportchilari o'sha tarkibga kirishi mumkin sportchilar barchasi ro'yxatdan o'tadi ammo yakunda qaysi biri yo'llanma olsa o'shalar olimpiadaga borishadi chunki uje olimpiada e'lon o'sha litsenziyalar davri yakunlanib muddat juda oz qolgan bo'ladi ularni akkreditatsiya tizimiga kiritib ulgurishmaydi shundan kelib chiqib barcha ish ancha avvaldan boshlangan tokiodagi oxirgi olimpiada barchamizni yodimizda karantin choralari tufayli e, judayam cheklangan miqdorda delegatsiya tarkiblarini tuzish bo'yicha tavsiyalar berilgandi talab desak ham bo'ladi e, endi albatta parijdagi olimpiada masalan ochilish marosimi bilan bog'liq shu masalada sizlarda ham ma'lumotlar bormi birinchi marotaba tarixda ochilish marosimi stadiondan tashqarida bo'ladi hozir tashkiliy qo'mita shunday qaror qilyapti shunday reja qilyapti parijdagi mashhur sena daryosi bo'ylab shu ochilish marosimini o'tkazish ya'ni daryo daryoni har ikkala qirg'og'iga muxlislarni qo'yib asosiy jarayon daryoni o'zida katta katta kemalarda kechadigan bo'lyapti o'sha butun ochilib rejissyorlar ochilish marosimini ssenariysini aynan shunga qarab moslashtirishgan bu ham qaysidir ma'noda bir olimpiya o'yinlari ochilishida o'ziga yarasha inqilob bo'ladi desak xato bo'lmaydi juda qiziq bo'ladi o'zi umuman sport mutasaddilari o'sha tashkilotlar rahbarlari ham olimpiadalarga shunaqa yirik sport tadbirlariga tayyorgarlik ko'rishadimi har holda butun dunyodan yig'iladi delegatlar hamkorlik aloqalari qandaydir memorandumlar imzolanishi mumkin u yerda juda qiziq holatlar bo'ladi ya'ni musobaqa o'z yo'liga bellashuvlar o'z yo'liga lekin siz aytgandek do'stona aloqalar hamkorlik hattoki oddiygina shu pin deyiladi mana bunday e, nishonlarni almashish o'ziga yarasha bir olimpiya o'yinlarning bir ajralmas qismi bunday e, tadbirlar juda ko'plab o'tkaziladi albatta uni doirasida siz aytgandek delegatsiyalar rahbarlari bilan o'zaro kelishuvlar memorandumlar e, va bilasizmi o'zbekiston so'nggi yillarda e, olimpiya o'yinlarida jahon chempionatlarida shu qadar o'zini ko'rsatdiki ayniqsa yakka kurash sport turlarida ko'pgina davlatlar kelib biz bilan o'quv mashg'ulot yig'inlarini o'tkazishni yoki o'zbekistonga kelib shug'ullanishni mana yaqinda ham ko'rdinizku manman degan kuba davlati kelib o'zbekistonda yig'in o'tkazdi boksdan masalan e, yoki bo'lmasa o'sha iordaniya işte angliya Uh, yetakchi terma jamoalar kelib bevosita bizni o'sha angrenda yangiobod bazasida kelib o'quv mashg'ulot yig'inlarini o'tkazishyapti bizga nafaqat sportchilar yig'in o'tkazishga balki musobaqalarga ham kelishadi bilamizki kelasi yil yurtimizda aynan toshkent shahrida yoshlar o'rtasida osiyo o'yinlari tashkil etiladi olimpiya shaharchasi qurish ishlari davom etmoqda osiyo olimpiya kengashi vakillari bir necha bor yurtimizda mana shu jarayon bilan tanishish maqsadida kelib ketishdi ularni fikri qanday toshkent tayyormi yaqinda mana osiyo olimpiya kengashi bosh direktori husayn al musallam va ve osiyo velosport konfederatsiyasi prezidenti al shafar yurtimizga tashrif buyurishdi bevosita borib o'sha qurilayotgan olimpiya shaharchasini har bir yürüşte, barıb, obyektini diqqat bilan o'rganishdi işte, kuzatishdi işte, va shunday bir ishonch bilan aytishdiki işte toshkent o'zbekiston bemalol bu musobaqani yuqori saviyada o'tkaza oladi chunki ularga barcha obyektlar ko'rsatildi u qurilayotgan olimpiya shaharchasidan tashqari yana ma'lum obyektlar borki mana humo arenani olamizmi bunyodkor stadioni paxtakor stadioni lokomotiv jar yunusobod uh, sport majmuasi ya'ni uh, ana shu arenalarni bevosita sport inshootlarini ko'rib yurtimizda bunyod etilayotgan inshootlar uh, zamonaviy mehmonxonalar uh, savdo markazlari hammasini ko'rib uh, va ishonch bilan aytishda juda yuqori saviyada o'tkazishiga ishonamiz b chunki bunga qadar o'zbekiston mana siz yaxshi bilasiz kattalar o'rtasida og'ir atletika bo'yicha jahon chempionati kattalar o'rtasida boks bo'yicha jahon chempionati kattalar o'rtasida dzyudo bo'yicha jahon chempionatini juda yuqori saviyada o'tkazdi dunyo e'tirof etdi buni xalqaro tashkilotlar xalqaro federatsiyalar rahbarlari tan olishdi va bejizga emas bizga ishonib topshirilayotgan ana shu musobaqalar mustaqillikka erishganimizdan keyin birinchi olimpiada bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yil bo'lgandi bu yil o'ttiz yil to'ladi mana shu sanaga sport bayrami desak bo'ladi va mana shu yubileyga qolaversa olimpiada yakunlanganidan biroz o'tib vatanimiz mustaqilligi bayrami o'ttiz uch yilligi nishonlanadi mana shu sanalarga milliy olimpiya qo'mitasi qanaqa tayyorgarlik <laughs> ko'ryapti bu safargi mustaqillik bayramiga eng yaxshi sovg'a bu bevosita sportchilarimizni parij olimpiadasidagi g'alabasi bo'ladi albatta buni barchamiz kutyapmiz o'sha e, litsenziyalar sonini ham ko'proq bo'lishi avvalgi musobaqalarga nisbatan shoh shohsipaga ko'tariladigan yani, sportchilarimiz soni ko'proq bo'lishi medallar ko'proq bo'lishi bularni barchasi mustaqillikka o'sha aytiladiku o'zbek xalqida to'yga to'yona bilan deb xuddi shunday sportchilarimiz mustaqillik bayramiga to'yona bilan o'zlarini bir e, yuksak natijalari e, yaxshi g'alabalari bilan xalqimizni xursand qilishadi degan umiddamiz albatta biz ham mana shu tilaklarga qo'shilib qolamiz va shu yerda suhbatga yakun yasasak rahmat e'tiboringiz uchun aziz do'stlar bizdan uzoqlashmang keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling